Qizlar, yaxshimisizlar? Qadrlisiz aka. Farg'onalik. Deypanda O'zbekiston. Yo'limizdan chiqqan tashlaqli insonga shu tortimizni berib yuboramiz. Ha, Farg'ona. Siz ham? Ana Farg'onalik aka. Where from? Hindiston. Farg'onalik. Qo'qondanman aka. O'zi kommentariyamizda tashladi hamma hududlaridan, Varza, Qo'qonli, Zarkin, Quva, hamma joydan yozishyapti. O'shaning uchun hammalarni birgalikda xursand qilish niyatida Farg'onadan faqat tashlaq insonni axtarib shu tortimizni beramiz. Qo'qonlikman. Marg'ilondan. Man Quvasoydan. Asakadan. Qadrlisiz aka. Toshloqlik. O, mana. Qarsanglar, qarsanglar. Qayerdansiz? Bemalol. Ey, старец boru, juda ham issiq bola ekansiz. Ko'nglim tortib o'tirgan. Tashlaqadan. So'flardan. Kommentariyada eng ko'p so'flarliklar yozgan edi. So'flarliklar, ko'ringlar, mana Farg'onadan. Omadli. Bizda tort bor. O'shaga такой ketadi. Ukam, yana bitta sharti bor. Agar ASB Marketga obuna bo'lgan bo'lsangiz, qo'shimcha sovg'amiz ham bor. Mana. Ukam, hoziroq obuna bo'lib qo'ying, shu sovg'amizni sizga berib yuboramiz.